Erkabulanjon, aylanayin Erkabulan, bunchalar katta gapirma, ko'p so'ylama. Bir vaqtlar xuddi senga o'xshab ko'p so'ylagan Konor Makgregor shunchaki 3 marta urib, taslim bo'lishni tanlagandi. Bu gaplarimni shunchaki eslab qol. Hali Xudo xolasa hammasini Alloh hal qiladi. Hozirgacha yoki san bilan buguncha jangimizgacha mani jangimga e'tibor qaratma, xulosa chiqarma. San bilan oqshomdagi jangimizda umuman o'zgacha Saturnni ko'rasan. 180 gradus o'zgargan Saturn. O'sha oqshomda men sendan hammasini tortib olaman. Sen meni mensimaganing uchun, menga past baho berganing uchun, men bejizga paydo bo'lmadim. Hali men isbotlayman. Hali men isbotlayman. Men endi boshladim va yurishda davom etaman inshaalloh. 6-iyul do'stlar, Xudo xolasa inshaalloh chiroyli заряженный бой ko'rsataman. Поддержка bosamiz. O'rta Osiyo, butun planeta. Hali mensimaganlarni o'z рамка siga tushirib qo'yamiz. Hozir men Qozog'istondaman. Qozog'iston tabiati.